Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube foydalanuvchilari va O'zbekiston ahli, sog'misizlar, salomatmisizlar? Karantinlar bilan charchamayapsizlarmi? Xudo xolis karantinlarga ham ko'nikib ham qoldik. Bugungi videorolikimizda sizlarga o'zimni xizmatlarimni, ya'ni qo'shimcha ishimdagi xizmatlarimni taklif qilmoqchiman. Ya'ni meni faqatgina ishim blogerlik emas, blogerlik qo'shimcha ishimiz hisoblanadi va asosiy ishimiz. Xizmat ko'rsatish, qurilish sohasida xizmat ko'rsatish bo'ladi. Va mana shu xizmatlarimizni sizga taklif qilmoqchiman. Kimda-kim uyini remont qildirmoqchi bo'lsa, usta xizmatlariga muhtoj bo'lsa va usta yollamoqchi bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Shaxsan o'zim qurilish sohasida anchagina tajribaga egaman va har qanaqa yevro remont bo'ladimi, pol, patolog, yog'och ishi, xullas ko'pgina remont ishlari, ko'pgina buni sanab o'tsam anchagina bo'ladi. Hozir sanab ham o'taman videoda, chunki tushunarli bo'lish uchun shularni taklif qilamiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana bu yerda hozir ekranni bir tomonda ko'rsatib o'taman, yana ham nimalar qilishimizni va sanab ham o'taman. Xizmatlarimiz ichiga patolog qilish, har qanaqa mahsulotdan faner bo'ladimi, MDF bo'ladimi, dekor, plast, dekor, vagonka bo'ladimi, saunalar qilishmi, gipsokartondan patolog qilishmi, har qanaqa shaklda siz xohlagan shaklda tanlaganingizda va xohlasangiz biz zamon talabiga mos, hozirgi kunga mos dizaynda o'zimizning xizmatlarimizni sizga ko'rsatamiz, variantlarimizni ko'rsatamiz va siz tanlagan usulda qilib berishimiz mumkin. Va Yevroremontda ham jitki travertin, jitki aboy, mineralka surtish va boshqa mahsulotlarni dekorativni shakllar chiqarish, aboy qog'oz yopishtirish, jitki aboy qilish, yana bir bor aytib o'tyapman, jitki aboy qilish xizmatlarini taklif qilamiz. Bemalol bizga murojaat qilib kelishilgan narxlar asosida, albatta karantin vaziyatini hisobga olgan holda arzonroq variantlarda hozir ishlayapmiz, chunki hamma joyda karantin, hammada ham bunaqa nima deydi, ko'kidan mor emas, kamroq. Shu sababdan karantinni hisobga olgan holda chegirmalar asosida o'zimiz xizmatlarimizni taklif qilyapmiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Shaxsan o'zim ishlayman brigadamiz bilan birgalikda va aytib o'tganim, hozir sanab o'tganim xizmatlarimizni bemalol ko'rsatishimiz mumkin. Faqatgina addilka, patolog ishlari emas, har qanaqa ish. Tom yopish bo'ladimi, cherepitsa yopish bo'ladimi, tunikadami, oddiy tunikadami, shiferdami, katipalmi, endi katipalar bizda yo'q hozircha. Har qanaqa tom yopish, har qanaqa shakldagi murakkab tomlarni ham yopish xizmatlarini ham ko'rsatishimiz mumkin bemalol. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida bo'lib, iloji bo'lsa Qashqadaryo bo'ylab xizmatlarimizni ko'rsatishimiz osonroq bo'ladi. Agar uzoqroqda bo'lsa, agar kattaroq hajmda bo'lsa ishingiz, ya'ni obyomingiz kattaroq bo'lsa, bemalol borib xizmat ko'rsatib ketishimiz mumkin. Kelishilgan narxlar, kelishilgan muddat asosida bemalol murojaat qilinglar. Kutamiz. Mana shu yerda nomerlarimni ham qoldiraman, mana yozilgan. Bemalol murojaat qilib, xohlasanglar ishlarimizdan kataloglar tashlashim mumkin, suratlardan nimalar qilish, qanaqa qilish, bemalol kelishib aloqaga chiqishinglar mumkin. Hammanglarni kutamiz. Sifatga biz javob beramiz. Sifatiga usta tanlashda va mahsulot tanlashda adashmaydi desanglar bizga murojaat qilinglar. Mahsulotlarni ham o'zimiz tanlab berib, xohlagan joydan, biz xohlagan joydan emas, siz xohlagan joydan biz mahsulot tanlab beramiz. Xohlagan joyingizga borsangiz, nima olishni, qanaqa olishni, nima qilsangiz qanaqa bo'ladi, nima yaxshi, nima yomon, hammasini qo'limizdan kelgancha maslahat beramiz. Bizda hech qanaqa mashinalik nima deydi hozir ko'payib ketgan ustalar, materialdan pul qirqish degan narsalar yo'q. Xudodan qo'rqqan holda halol mehnatimiz bilan pul topishga harakat qilamiz. Shunaqa ekan, bemalol agar yaxshi, zamonaviy, sifatli remont qildiray desanglar, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Biz o'zimiz ishimizga 100% javob beramiz va
sizi kumingiz diye gidiyor kalıp, kardeşke hareket kalamız, müzik kariyle kütüp kalamız. Video devamında yeniyem, kladin işlerimiz, numaralar sizi takdim etişimiz mümkün. Şularını, resimlerini cöyle bu tamam, Tomus Akali'yle ve Aloka Geçki'yle kütüp kalamız. Thank you.